Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Gugurtni ko'rsatib yaxshi. Kichkinaroq kes, katta kes. Bolaga. Gugurt solani nima etish kerak? Mana yerda. Mana keldi mana. Mana o'tir, ana to'rt yeymiz. O'zingiz olib Mana bering. Mana shu. Mana biriga mana. Biriga mana. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Suvni bermang, Shu biriga mana. Biriga. Foydamiz biriga. Mana biriga. Ana shuni beraman. Tarkan tuting o'zini shahi. Tarkan o'zini tutib ketsin. Ikki bo'lmading, ko'p ketdi, talikaga sig'maydi o'zini keyin. Foydamiz biriga. Shu yerda hozir foydamiz. Tabriklaymiz. Mana shu yerda o'tirib qochdi. Gitma foydamiz. Gugurtlarni jo'raga. Shuni nima aytayapman? Mana mana yoqmang. Tabriklaymiz mana. Mana. Tabriklaymiz. Mana biriga. Tabriklaymiz mana biriga. Ke. O'chir, o'chir, put, put ke. Ke. Put, put. Ke. Mana, mana, mana. Ikki ko'z televizorda buni. Ibrohimbek, mana. Mana tabriklaymiz biriga. Ke. Biriga mana. Tabriklaymiz biriga. Mana mana bor o'zingiz. Atang yedimi? Atang yedi sen buni. Mana shunday. Shunday. Shamirdan yemedim. Shamirdan. O'chir. Ana, qarsak, qarsak. Tabriklaymiz. Aytmadim, tabriklaymiz. Ay, dodarak dotlab. Unga Shavkat doktoring nevaralari kerak bundaka. Urush, janjal 15 marta yaqinlashdi. O'chaman bo'lsa. Oxirini sevishimiz keraksa. Ey, to'rt o'z. Joyiga ikki qizi bor, ana shu to'rt keldi bir-birini iyada. O'chirish ustida. Ha? Yo'q, endi Qashiqlarimiz tozalab. Ha, to'g'ri, tamom. Jiyan. Ha, aytibdi, tabriklaymiz deb. Bo'ldi. Ko'p tabriklar gitding. Kelima toza ekan ana qoshiq seni. Ma. Arınlar qani quda? Mana sizlarga qoshiq beraymi? Tozalab beraman. Choychada solaman. Piyola. Mana mana tozasi bor ekan. Mana. Piyolani qo'yib To'rt ham sho'rlar ekanlar. Ko'la bilan ichinglar. Esa qayta to'rt issiq choy bilan zo'r dedi. Ha. Esa qo'llardan vaqtida televizorda. Narsa yaxshi narsa emas ekanda. Birdan baxtiyda, birdan qaraliyda ko'lani. Chiqqan joyda ham yaxshi narsa emas. Endi nima deyaptilar? O'zbekistonda boshqa xil suv chiqaradigan tadbirkorlar ko'paydi. Shuning uchun kolani qaralatdilar. Yo, doktorlarga borsangiz ham kofeini bor ekanda. Bugraga bittaga bitta zarar ekan. Nimasi bor? Yo, flesh Kola. ko'p unki. Fleshing bundan betar. Flesh ham yomon ekan. O'tir. Ko'kadan chappada shonjo'ja. Energiya yo'q. Alga, alga, alga. Buvasini yoniga Yoqib berdi o'tiran endi. Menga yoqib beraman, menga. O'ti bilmaydi bu oyoq Yuragi ko'kada. beradi. Majbur tapirlatib ishlatadi u. Ana shunday bo'ladi. Sizga kim berdi? Ha? O'rgatching qo'ydi. Ya, ma bo'raga. Ma tabriklaymiz edamiz. Ga bo'ra. Tabriklaymiz mana. Mana. Mana yandi. Jiyan o'zing aytingda bariga. Yeyman, yedim man. Bor, bor. Choy ham bor. Tabriklaymiz. Keling, Xitoy qo'lini kechib bo'ldi bundan. O'zing, o'zing. Bo'ladi. O'zing yedi. O'zing. Menga bitta choy ber. Haqiqatdan O'zi yebiladi buni. İyi, al, qoshiqda. Tozalash vositasi so'rashiladi. Hmm.